Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli Xorazm Xos kanalining muxlislari. Sizlar xudo xolasa bugun sotuvga yo'lni ustidan 123 kvadrat metrli ushbu joyimizni sotuvga qo'yib beratirman, obunachilar. Обзор imizga like bosib, obuna holatda kuzataverasizlar. Shu yerdan bo'lingan bo'ladi, obunachilar. Eni 780, uzunasini 15,5. Yo'lni ustida joylashgan lokatsiyamiz Luchoy bo'ladi. Bu yon tarafimiz, obunachilar, Ekspertiza Al Beruniy maktabi, keyinchalik chapga ketadigan bo'lsangiz, aeroportga chiqib ketasiz. Bu yon tarafimizga keladigan bo'lsangiz, Ibodulla to'yxona tegi bilan kirib kelsangizlar bo'ladi. Bu yon tarafimiz уже o'zlarimizni Axunboy mesjididan chiqib ketaverish bo'ladi, obunachilar. Shuni yo'lni ustidan joylashgan ushbu 123 kvadrat metrli xususiylashtirib turibdi, obunachilar. Xohlasangiz, olib turib biznes qilsangiz ham bo'ladi. Ushbu joyimiz sotib olishga прямо mulk egadan bo'ladi, obunachilar. Telefon nomerlarini ekranda yozib ham qoldiramiz, и bir qator aytib ham o'tamiz. Og'a, nomeringizni aytib bering. 91lik 866 16 71. 16 71, obunachilar. Прямо mulk egasi nomerini aytib o'tdik yana. Videomiz o'rtasida ustuna ham yozib qoldiraman. Shuning ketgan bo'ladi. 15,5, eni 780, obunachilar. Xudo xolasa egalardan. Obunachilarimiz, lokatsiyadan tushuntirib o'tdik. Narxi inchik bo'ldi ushbu joyni Diyarbek desangiz, egasi bilan savdolashgan holatda 46 ming dollarga qo'yib beradiganligi, obunachilar. Xudo xolasa dokumentida muammosi yo'q. To'g'ri, notariusda pulni sanayverasizda, ustuna kelishib beradilar, obunachilar. Aytilish narxi 46 ming dollar, yo'lni ustida joylashgan. Bu yerda maktab, bog'cha, marshrutdan вообще muammosi yo'q. Olib turib, obunachilar, bu yerda ham xususiylashtirib turibdi. Apteka yozsangiz ham bo'ladi, o'zlaringiz o'ng'ay narsaga plan qilaverasiz, xohlasangiz yig'ib solsangiz ham bo'ladi. Pastda nomerni yozib qoldirdik, aytib ham o'tdik, aloqaga chiqaverasiz. Joylarga sotsak bo'lsangiz yoki ijara berajak bo'lsangiz, bemalol Xorazm House'dan murojaat qilishingiz mumkin. Ishlaringizni tez oson bitirib beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yo'lni ustidan shunning kvadratda aynan joy qarab yurgan og'alarimiz, akalarimiz ushbu videomizni yoqib qo'yasizlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.